Nima yaxshi ko'rinmaydi. Ha, man qarab qo'yar ketamanmi? Endi yaxshi. Ey bola, ey bola bola, bog'dan keling. Onam kelib o'tiryapti. Bola bola, bog'dan keling. Bog'dan keling. Ha, zo'r olgan rasmni. Eski eshitadi. Menga o'xshab professional bo'lgan. Ha, mana choy ichayotgan vaqtim olgan. Rasm olayotgan ko'rib qolsa. Ha, hozir ham ko'rib qolib pastdan tashlayapti. Bordim Samarqandu Xorazm. Rahmat. Ko'rasan. Bu qachon kelganlar ya? Zaryad kamda. Kam zaryad. Onam gapirdi. Qanday bo'ldi? Ha? Ey ona. Nima uncha olib tashlaydi? Yetib boramiz uyga. Nima uncha olib tashlaydi? Yuring. Ma Gapiravering, gapiravering. 32-yil 8-mart kuni yerga tushganman onadan. Hisoblab, uni bilmayman. 32-yil. 30-yil tug'ilgansiz, 30. Ya 28 metr ekan onam. Man 80ga boray dedim. 83 ga kirdingiz, 83. Halim yurmaga bir yurib, yurib o'lay. Nechta bolangiz bor? Lekin uni bilmayman. Man ham sizni bolangizmi? Men kim bo'laman? O'zingizmi yo boshqami? Men yanami? So'raydi odamlar. Men kim? O'g'lingizmi yo begonami? Nechta o'g'ling bor, nechta qizing bor, so'rab bilmayman deyman. Kallam ishlamaydi. Qotib qolmang. Sokamga boramizmi? Ey, tur momangni oldiga o't, ey bola. Ha? Do'kon, nima momangni oldiga bor. Keyin seni televizorda ko'raman. Ha? Shohjahon tovuq yegan. Momangga cho'rpa qo'yib berasanmi o'zi? Momangga cho'rpa qo'yib, opang qayerda? Paxtadami? Qachon keladi? Ha. Evet. Momaga choy. Uzat, mama choy iching deydi. Manam qotib. A, giriton axi. Choy choy xo'rdoz. Buraya kel dedim. Sen soching to'kilgan kal joylaring ko'rmagan. O'zingizni qarang qani. Mani sochim yaxshi. Mani sochim yaxshi. Yamoqqa chiqasanmi? Chiqasan? Yaxshi yamoqlaring bor-ku. Hı? Nimaga narvon yo'q? Olib chiqish kerak. Kim olib ketgan? Qo'shnilaringmi? Olib kelamiz, mana hayitadan olib kelamiz. Men ham boraman. Men ham boraman. Deyman. Hayır, ushlab tur shuni. Men o'tiraman. Bog'imiz bor, u yoqda katta maydonimiz bor. Inaklaringiz yo'qmi? Inagimiz bor, sut beradi, biz sut ichamiz, shakar ichamiz. Nima gapiring? Sigirimiz bor deng, sut ichamiz deng ertalab. Nima bor? Kelin, onang qani onang? Onang yo'q. Onasi to'yga ketdi. Onang chiqib ketgan. Bugun yangi tandir qo'ygan, patir qilayotgan. Patir yeymiz, a, Shohjahon? Ha. Shohu jahon. Siz nima hassa suyanib olgansiz? Man qo'lim og'riyapti. Ana oqqa qara. U qo'lingiz sizni ko'p odamlarni urgansiz. Ana shuncha endi og'riydi. Yo'q, O'ng qo'l bilan ko'p urgansiz. Man Rossiyaga boruvdim, pul ishlayman degandim. Ko'p yomg'ir yog'ar ekan, yomg'irlarda ishladim. Man Keyinchi? Velosipedим bor. Velosipedimda tez haydaganman, qo'limdan o'tib ketgan shamol. Endi nima qilmoqchisiz? Endi qo'lim лечение qilyapman. Mana onam nima qildingiz onam? Massaj qildi. Bo'ldimi? Bo'ldi. Endi man nima dedim? Bo'ldi, nima qilasiz o'zi? Ha, nima dey? Nima qilasiz endi? Ha. Hov, hov. Olib bo'ldingmi? Ha, bo'ldi. Ana. Xayr qil, xayr qil. Xayr, xayr de. Xayr qil. Ana, onam shunday qilyapti. Ha.